Parvardigori olam barchalarimizga tinchlik, omonlik, sihat salomatlik, xotirjamlik bersin. Olimlarni iloho ko'paytirsin. Olimlardan ilm olishni nasib qilsin. Ular bilan faqat rasmga tushish emas, ular bilan bir faqat bir filmga tushish emas, vaholanki masala bo'lsa, so'rash, ularni ilmlardan bahramand bo'lishlikni nasibu muyassar aylasin. Domlamiz aytganlaridek, Alloh va rasulini muhabbati qoladi. Alloh va rasulini bizga tanitadigan kim? Olimlar. Olimlar Allohni bizga tanitadilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni tanitadilar. İslom yo'lini tanitadilar. Mana shu olimlardan imkon qadar ko'proq foyda olmog'imizni, imkon qadar ko'proq suhbatlariga bardavom bo'lmog'imizni, olimni qidirib bormoqlikni, undan bir masala olishlikni nasib muyassar aylasin. İmom al-Buxoriy o'z zamonlarida İmom Buxoriy Buxorodan Makkaga ketayotgan paytlarida ham katta olim bo'lganlar. Lekin bitta hadisni eshitib qolganlar. Bir roviy bor ekan, u roviy bir hadisni rivoyat qilar ekan, u Yamanda ekan. Yaman Makka-i Mukarramadan 1000 km. Undan ham oshiq. Lekin shu bir rivoyatni o'sha yerdan eshitishlik uchun Yamanga boradilar. Yamanga boradilar. Bir rivoyatni, bitta hadisni eshitish uchun. Shuning uchun olimlarni zoyi qilgan ummat hech vaqt kosasi oqarmaydi. Nomai amoli ham shu qadar. Olimni ko'rdikmi? Bitta savol so'raylik. Olimni ko'rdikmi? Bitta hadis so'raylik. Olimni ko'rdikmi? Bitta masala so'raylik. Olim bir davraga kelib o'tirdimi? Davraga kelib o'tirgandan keyin bitta hadis aytib bering, bitta oyat aytib bering deb undan iltimos qilaylik. Qatra-qatra yog'ilib daryo bo'lar. Haqiqatda domlamiz katta masalani ko'tardilar. Hozirgi kunda nimamiz ko'p? To'y marakamiz ko'p. Marosim o'tirishimiz ko'p. Bir to'yni to'ygacha 3 ta marakasi bor. To'y marakasi to'ydan keyin boshqa maraka. G'amimiz bitta. Birinchi ovqat vaqtida berilsin, ikkinchi ovqat kechikmasin, salatlar albatta 4 xil bo'lsin va hokazo. Qorindan boshqa deyarli g'amimiz qolmadi. Hamma stolni ustiga qaraydi, ziyofat mehmondorchilikka qaraydi, falon joydan albatta pishirib olish kerak, falon joydan ovqat olish kerak, falandaqa qo'yib olish kerak, lekin hech kim aytmaydi. Qaysi olim keladi, qanday amru ma'ruf qiladi, amru ma'rufga xalaqit bermaylik, bu bo'lmaydi. Bu siz davra-davra bo'lmaydi. Qaytib davradan chiqqandan keyin ham falonni oshiga bordik, zo'r samsasi bor ekan, falonni ziyofatiga bordik, zo'r ovqat qilgan ekan va hokazo. Mana shularga e'tibor beraylik. Xususan bizni endi domlani oldariga bo'lsa ham aytamiz, Buxoroning to'ylari, oshlari. Bu to'ylar, oshlar faqat ko'rinish uchun qilinadigan narsalar. Ko'rinish uchun. Na amru ma'ruf bor, na tartib bor, na intizom bor. Hech narsa yo'q. Domla borib amru ma'ruf qilasiz deydilar. Buni bir necha marta aytamiz. Amru ma'ruf qilasiz borib. Xo'p, amru ma'ruf qilamiz. O'zi 300 kishiga joy tayyorlangan, 500 kishi aytishadi. Unga amru ma'ruf qilib bo'lmaydi. Ko'chada odamlar kutib turgan bo'lsa oshni qanday amru ma'ruf qilasiz? Unaqa bo'lmaydi. Keyingisi amru ma'ruf qilasiz. Amru ma'ruf qilishga domlaga mikrofon berilmaydi. Qanaqa mikrofon beriladi? Artistlar endi ular auzu billah. Ovozini baland qilib qo'yadi, mazomiri shaytonni qo'yadi. Artist domlaga mikrofon yuboradi. U mikrofon Doq Yunusdan qolgan. Siqasi chiqqan, tegilaverishdan oqarib ketgan u mikrofon. Agar mikrofonda gapirsangiz, distansionli mikrofon bo'lsa, albatta u yaxshi ishlamaydi. Buqillab turadi. Agar simlik bo'lsa, domla bitta ustalni olishi kerak, uni simi qayergacha yetadi, o'sha ustal bilan boraverish kerak. Domla kechirasiz, simi yetmaskan deydilar. Xo'p, bu yerdan qo'yamiz, xo'p. Yana 2 metr yetishmaydi. U yoqqa qo'yishadi. Yana 2 metr, yana u yoqqa qo'yishadi. Undan keyin amru ma'ruf bo'ladimi? Vaysdan chiqarmaslik kerakki, hech vaqt ashulachi, otarchilar domlaga mikrofon bermaydi. Bermaydi birontasi. Bu ochiq gap, birontasini mikrofoni bilan borib to'yga baraka topmadik. Bu aynul haqiqat. Shuning uchun domlalar oshga bormaydi. Nima uchun? Befoyda.
xorlanganini ko'rgan odam nima qiladi u oshga? Duo qiladi, keyin baxtli bo'lsang bo'lasan, bo'lmasang o'zing bilasan deb, tamom. Mana shuning uchun azizlar, mana shu narsalarga nihoyatda diqqat, e'tibor bilan qarashimiz kerak. Qatra-qatra yog'ilib daryo bo'ladi. Toma-toma ko'l bo'ladi. Bugun bitta oyat eshitsak, ertaga ikkita, bitta hadis, bitta oyat shu bilan bo'ladi. Alloh taolo iloho duolarimizni ijobat aylasin. Bizni o'tirishlarimiz ham, ma'raka marosimlarimiz ham, amru ma'ruflarimiz ham manfaatli bo'lishligini Alloh nasibu muyassar aylasin. Olimlarimiz vaqt ajratib, manzil makon bosib, safar qilib, alhamdulillah keldilar va Buxoroda har bir masjidga borib amru ma'ruf qildilar. Har bir Buxoroni masjidiga mana shunday jamoatlar tashkil bo'ldi. Ilohiy Parvardigor olimlarini, qudumlarini, olimlarini safarlarini bisyor bo'lmog'ini va hammamiz olimlarga ergashmoqlikni nasibu muyassar aylasin.